Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Xitoyda kelib chiqqan koronavirus infeksiyasi bugungi kunda butun dunyoni qamrab oldi. Har bir mamlakat o'z sharoitidan kelib chiqib, koronavirus infeksiyasiga qarshi kurash olib bormoqda. Muhtaram yurtboshimiz Shavkat Miromonovichning koronavirus infeksiyasini oldini olish tezkor chora-tadbirlari ko'rilganligi sababli bugungi kunda ayrim shaharlarimiz va qishloqlarimizga ushbu kasallik yetib kelmadi. Albatta, buning zamirida mashaqqatli mehnat turganini aytib o'tishim lozim. Rahbariyatimiz tomonidan har bir mahalla, har bir oila e'tibordan chetda qolgani yo'q. Kam ta'minlangan oilalarimizga moddiy yordam, oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlanmoqda. Ushbu kunda koronavirus infeksiyasini oldini olish tezkor chora-tadbirlari ko'rilayotgan bir paytda rahbariyatimiz tomonidan biz sportchilar e'tibordan chetda qolganimiz yo'q. Rag'batlantirib, o'z vaqtida davlat stipendiyalarini olmoqdamiz. Shunday ekan, mana shunday ishonch uchun muhtaram yurtboshimizga chuqur minnatdorchilik bildiramiz. Kelgusida yirik musobaqalarda, Tokio Olimpiadasida yuksak natijalar ko'rsatib, ishonchlarini oqlaymiz. Shunday ekan, azizlar, bugungi kunda barchamiz karantin qoidalariga rioya qilaylik, uyda qolaylik. Xudo xolasa ushbu kasallikni birgalikda bartaraf etamiz. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Butun dunyoda koronavirus tufayli og'ir bir davr kechayotgan paytda mamlakatimizda har bir mahalla, har bir oila davlatimiz tomonidan g'amxo'rlik markazida turganligini kundalik axborotlarda kuzatib bormoqdamiz. Shunga qaramasdan biz murabbiylar sportchilarga davlatimiz tomonidan jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam ravishda shug'ullanishimizga davlatimiz tomonidan barcha shart-sharoitlar yaratib berilmoqda. Sportchilarimiz o'z stipendiyalarini, murabbiylar o'z oylik maoshlarini o'z vaqtida olishmoqda. O'z qimmatli vaqtlarini bizga ayamasdan moddiy va ma'naviy ko'maklarini ajratayotganligi uchun biz murabbiylar, sportchilar, yurtboshimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu bizga albatta oldimizda turgan xalqaro turnirlarda, Tokio Olimpiadasida kuchimizga kuch, g'ayratimizga g'ayrat qo'shadi.